O'rtoqlar, 1 soatda sotiladigan mashina bo'lib qoldi. Dongfeng Fingonda 508 modelini sotuvga chaqirishdi. Eng qiziq jihatlarini aytib o'taman sizlarga. 7 o'rindiqli, trekkerda pulida bo'lyapti. Kojinli salon, bejvoy salonda. Oranjevoy ham bas ko'rdilaring, oranjevoydan juda ko'p odam zerikdi. Bejvoy salon, birorta joyda qirilgan, shilingan joylari yo'q ekan. Eng qizig'i, yosh kattalarga ham tushadi-da, shu mashinani juda yaxshi ko'raman. Sababi juda nimalar funksiyalari mana knopchni holatda ishlab chiqarilgan. Knopchni degani bu juda qimmat model degani. Sababi ham yo'q sensordan, tablodan boshqarilmaydi. Holati zo'r ekan. Cruise control, klimat control, adaptivni barcha sport rejim, eko rejim qulayliklarga ega. Benzinlarda tanqisligida rosa ham savdosi aktual bo'lib boryapti. Eng Dongfeng yaxshi emas model deganlarga jo'natib qo'ylar, sababi 214 ming yurgan ekan, mashina kraskalari toza ekan, birorta joyda tirqayotgan joyi yo'q deb egalari aytayapti. Holati ideal. Olasizlar, haydaysizlar. Bunaqa arzon mashinalar 1 soatda sotiladi. Bosinglar, trekkerda narxida bo'ldi. 15900 ga kelishtirib qo'ydim. Broni plyonkalargacha qilib qo'yilgan ekan. Rus odamning mashinasi. Hatto sideniyalarda ham 200 ming yurganda men salonga chiqsangiz 50 ming yurgan mashina. Tonirovkalargacha yopishtirib qo'yibdi. Lyuklari, panoramalargacha ishlab turibdi. Konditsionerlari ham yoqib qo'ydim, mana ishlab turibdi. Hech qanaqa rasxodi yo'q. Shuni bitta o'ylab ko'rib, egalarga bemalol murojaat qilib, to'liqroq ma'lumot olib, yana bemalol baraka qilishlaring mumkin. Bosinglar.